Assalomu alaykum. Mana biz Abdulla Oripov nomli badiiy film premyerasidan yopiq tarzda o'tkazilgan premyeradan hozir chiqdik. Juda katta taassurotlarga ega bo'ldik hisobim. Albatta filmni tomosha qilib ko'rib, qandaydir xulosalar paydo bo'ladi. Inkor va tasdiq ma'nosidagi munosabat paydo bo'lishi mumkin. Mana shu filmda qaysi tomon kimga yoqdi degan savolga javob berish nuqtai nazaridan Toshpo'lat Hasanov mana shogirdimiz va nevaramiz Lobarxon hamda Farangizlar o'tirishibdi. Birinchi suhbatni o'zingdan boshlasak. Xo'p, film qanday taassurot uyg'otdi? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum deb qolamiz barcha obunachilarga. So'z sizga katta rahmat. Film taassurotlari haqida gapirishdan oldin taklif qilganingiz, o'zingiz bilan birga olib kelganingiz uchun chuqur tashakkurim bildiraman. Rahmat. Boshim ko'kka yetdi, rahmat. Endi filmdan olgan taassurotlar haqida gapiradigan bo'lsak, film haqiqatan da juda zo'r, chiroyli. Juda chiroyli ijro etilgan. Aktyorlar hammasi zo'r. Filmda biz ko'rdikki, Abdulla Oripov buyuk shoir O'zbekistonda xalq nima deydi, shoiri desak ham adashmaymiz. Shunday. Lekin uni hayoti silliq kechmaganligini biz ayrim detallarda ko'rdik. Ya'ni uni ko'rsatishga harakat qildi. Filmning rejissori Muzaffar Yelkinov, badiiy rahbar Shuhrat Rizayev ekan. Albatta, bu ishga bosh prodyuser sifatida Firdavs Yeridunovich ko'rdik. Bu jarayon juda chiroyli chiqqan. Rollarni ham ijro etishda o'ziga xos bir jihat bo'lgan. Suhbatni davom ettirishdan oldin orqa o'rindiqda o'tirgan ikkita boshni ko'ryapman. Biri Farangiz, biri Lobar. Xo'p, sizlarga filmning qaysi jihati yoqdi? Marhamat. Tiklanibroq qarab. Aha. Menga yoqqan joyi u yosh bolaligidan to umrini oxirigacha kitob o'qib, shoirligini to'xtatmaslikni ko'rdim. Odam shuncha kitob ko'p o'qisa, o'ziga yaxshi. Xo'p, yaxshi. Demak, kitobga mehri baland bo'lgan ekan. Navoiyni ham eski va yangi kitoblarni qo'lida ushlagancha olib yurdi. Bu yerda yana bir qancha shoirlar va yozuvchilarning ham roli borligini biz ko'rdik, adabiyotshunos olimlarni. Xo'p, yana senga qaysi tomoni yoqdi, Lobaray? Tiklanib kel bunday ko'ryapsan, tiklanib. Aha. Menga uning mashhurligi va uning ko'p kitob o'qishi, shoirliklari yoqdi. U yoshligidan boshlab juda ham ko'p muxlislarni orttirdi va uning o'zi lekin katta bo'lganida shoirlikni to'xtatmoqchi edi. Lekin u to'xtata olmadi. Chunki u hunar uning yoshligidan boshlab o'rganib qolgan edi. Shoirlikka. U keyin yana davom eta boshladi. Xo'p. Demak, she'r yozishni o'zi oson bo'lmas ekan. U nima dedi shunda? Unga qanday maslahat berdi? Kremlning devori degan she'rni yozgan paytda u yerda o'tirganlardan biri aytdi. Juda yaxshi she'r yozibsan, lekin sen o'zing Kremlni borib ko'rganmisan degandan keyin unda bir xayol paydo bo'ldiki, bir fikr paydo bo'ldiki, nimani ko'rsang, bilsang, his etsang, shu haqda yozsang yaxshi bo'ladi degan gapni o'rgatdilar hisobi. Mana bu ham muhim bir tomon hisoblanadi. Qo'shimcha qilish mumkinki, siz o'sha kinofilmni ko'rish jarayonida ham aynan siz aytgan joylar, gaplar to'liq mazmunda ifodalab etildi. Aha. Ya'ni otasi yoniga chaqirib kelgan mehmonlarga o'g'lini maqtagan chog'i o'g'li shunday she'rni aytganda, o'g'li shunday maslahatlarga. Albatta, bu maslahatlar uning uchun to'g'ri bo'ldi. Aha. Kinoni yana bir joyiga e'tibor berish kerakki, kino boshlanganda o'sha kezdagi bolalik, beg'iborlik, soddaliklar to'laqonli aks etgan. She'r o'qishga, qofiya qilishga ishtiyoq balandligini bildingan. Hattoki yo'lda yugurib ketayotganida ham ko'rgan insoni, duch kelgan insoniga she'r to'qib ketish qobiliyati bo'lgan. Shu darajada yuksak inson bo'lganki, kinofilmda ham aytildi. Nafaqat kinofilm, balki kinofilm tugagandan so'ng hamma aktyor, aktrisa, rejissyorlar sahnaga chiqqandan keyin aytildiki, Alisher Navoiydan 5 asr o'tib, Abdulla Oripov yana o'zbek she'riyatiga, o'zbek adabiyotiga o'zgacha manzara, o'zgacha nima desak bo'ladi, talqin baxsh etdi deb aytildi. To'g'ri. Shu jarayonlari juda ham yoqdi. Filmdan olgan xulosalarimiz juda ham katta, ustoz. Yaxshi. Filmni ko'rishni tavsiya qilamiz. Albatta, hammaga. Keyin Abdulla Oripov haqida mana hujjatli filmlar bir nechtasi olingan.
Ana şu hujjatli filmlerden faydalanış gerekliliğini hem hazır bir yerden itiraf etmişti muhakeme paytida. Köpçülük muhakemede faal katnaş olmadı. Keyin insan unutuluşu degen söz ki nisyan unutuluşu degen. Lekin yadda kaladigan unutulmaydigan anlar boladı ki şunday insanlar boladı ki ularını video tasmaga kino tasmalariga muhrlashda juda katta mas'uliyat kerak. Avvalambor bu borada prezidentimizni aynan o'zlarining tashabbusi bilan bo'lgan Qashqadaryoga borgan paytlarda bir yil oldin bu shu film tayyorlanishi haqidagi fikrni o'rtaga tashaganlar va buni vazifa sifatida berganlar bilan natijada mana film ko'ngildagidek bo'lib chiqsin degan ma'noda harakat juda kuchli bo'lgan. Mehnat aktyorlar ham tanlangan. Mana bitta ovozini o'xshatish Abdulla Aripovga mosroq bir ovoz bo'lsin, shunga o'xshasin deganda 40tasini chaqirdik degan fikr bo'lib turibdi. Demak, shuni ovoziga mos. Chunki yana bir fikrlar bo'ldiki, Abdulla Aripovni o'zi hamma she'rlarni o'zi o'qigan, shularni o'zini ovozidan foydalansa bo'lmasmidi degan fikrlarni ham aytishdi. Chunki hech kim Abdulla Aripovdek o'zidek bo'lib o'qiy olmaydi degan fikrni mana Nurboy Abdulhakim o'g'li Nurboy Jabborov filologiya fanlari doktori professor e'tirof etdi. Demak, bundan yana e'tiborga olinishi kerak va filmni katta premyeraga olib chiqayotgan paytda mulohazalar, tanqidlar hammasi keng nazarga olinishi, e'tiborga olinishi maqsadiga muvofiq. Mana shu tomonlarga e'tibor berdi. Yana bir ajoyib tomoni shundayki, kino premyerasini shaxsan tomosha qilish uchun qizlari tashrif buyurganlari juda quvonarli holat bo'ldi. Lekin ayollari Hanif opa Amerikada ekanlar, ular kela olmadi, lekin mana qizlari Shohiraxon, Yulduz va keyin yana ishtirok etganlar kimlar? Ruxsora qizlari ishtirok etishdi. Bu ham bir yaxshi bo'ldi. Va ayni paytda 8 mart xotin-qizlar bayrami kuni oldidan bu narsani amalga oshirish ham qandaydir ma'noda insonga bir ayniqsa xotin-qizlarimizga kayfiyat baxsh etdi, bayram tuhfasi bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, men ham endi aytmoqchi edim. Bayram nafasini his qildirish uchun ularga gullar, sovg'alar berish ham yana ko'rib qo'shdi. Bu ham yaxshi bo'ldi, o'sha gul sovg'alarni berilishi ham yaxshi bo'ldi. Endi hali Abdulla Aripovning o'zini bir she'ri bor. Shu she'r bilan qaysidir ma'noda suhbatimizga yakun yasasak to'g'ri bo'ladi. To'g'ri. Dunyoda ko'p narsa unutiladi. Qashoqlik, martaba, quvonch, qayg'ular. Unutilib borar muhabbatlarda. Unutilar yillar, yo'llar, tuyg'ular. 40 yillik adovat unutilar sekin. Unutilar hatto yurakdagi dars. Yaxshilarning mehri unutilmas, lekin unutilmas ular oldidagi qarz. Demak, biz qarzdorlik burchimizni, farzdorligimizni his etdik va Abdulla Aripovni yana bir bor esladik va yana bir bor eslanishiga haqli bo'lgan adibni madhiya ibn yaralish jarayoni bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar hammasi o'zini zo'r ifodasini topgan. Shunday ekan, bizning qarzdorlik hissimizni shaxsan davlatimiz rahbari va butun kino O'zbek kino agentligi va butun shu komandada ishtirok etgan barcha aktyorlar, rejissyor, bular hammasi qaysidir ma'noda o'sha qarzdorlik burchini his etdi va harakat qildi. Mas'uliyat hissi va majburiyat burchini to'la ma'noda bildi desak bo'ladimi? To'g'ri ustoz, to'g'ri. Aha. Sizga bir savol bersin. Xo'sh. Inson nima uchun hayotga keladi? Yaxshi. Mana hozir Labarxonni bergan savol ham bevosita mana shu film bilan ham bog'liq tomonlari bor. Inson dunyoga nima uchun keladi? Albatta, insonning dunyoga kelishi o'zini erki emas. Chunki farzand ota-onani tanlab bilmaydi hech qachon. Shunday. Demak, Allohning inoyati, ne'mati ota-onaning mehridan, muhabbatidan farzand yaraladi. Lekin nima uchun dunyoga keladi degan savolga hamma javob izlash kerak. Shuning uchun ham qachon tug'ilganingni bilmasang ham, nima uchun tug'ilganingni bil degan gap huda behuda emas. Mana shuning uchun inson birinchi navbatda shu hayotga kelgandan keyin otani, onani,
yar dostlarını, vatanını, şu tuproqni, ilmni, ta'lim bergan ustozlarni qadriga yetish uchun keladi. Va umrini mazmunli o'tkazish uchun keladi va o'zidan yaxshiliklar, ezguliklar qoldirish uchun keladi. Shuning uchun insonning dunyoga kelishi shu bilan bog'liq. Hayot bu aslida borliq tiriklik, g'am hamda shodlikka bo'lgan sheriklik. Do'stingning dardiga malham bo'lmasang, aytilarmi bunday hayot kerakli? Dunyoga kelish, inson qadriga yetish, uni dardi bilan oshno bo'lish demakdir. Bo'ldi mu? E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim. Xayr, salomat bo'lingiz.